Korxonamizda hisob-kitob ishlari bo'yicha viloyat soliq boshqarmasi bilan hamkorlikda ishlar yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda soliqchi, tadbirkorga ko'makchi tamoyil asosida soliq idoralari bilan hamkorlikda ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Xodimlari tomonidan o'tkazilgan tahlillar bizga tashlab beriladi doimiy muddatda. Bu hisob-kitoblarni ko'rib, o'sha asosida biz qayta hisob-kitob qilib soliq idoralariga yuboramiz. Jumladan 2025-yil yakunlari bo'yicha jismoniy shaxslarning daromad solig'i hamda qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha tahlillari natijasida hisoblangan soliqlarni hisob-kitob qilib soliq idoralariga yuborildi. Buning natijasida byudjetga jismoniy shaxslarning daromad solig'i 59 million so'm, qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha 109 million so'm qayta hisob-kitob qilinib, hisobotlar yuborilib, byudjetga to'lab berildi. Bugungi kunda barcha tadbirkorlarga shuni aytish mumkinki, soliq qonunchiligidagi talablarga o'z vaqtida javob bersak, soliq idoralari tomonidan hech qanday jarimalar qo'llanilmaydi. Soliqlarni o'z vaqtida va to'g'ri to'lasak, yashirin iqtisodiyot oldi olingan bo'ladi.